Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, sizler bilen, siz muhteremlerden kereyatken savallarga, cevaplar türkümüdege sohbetlerimizni devam ettirişten gayet kursanımız. Allah Subhanahu ve Teala bu harekatlarımızni barakatli kılgen bolsun, barçelerimizge manfaatli buluşunu nasip etsin. Siz azizlerden cüde kub, tekrar tekrar keredigan savallardan bittesi, dua haqida. Doğru rağını aytadigan bolsak, qahri kul, palan, piston nomlik dualar haqida savollar ko'p. Bu dualarni nomi ko'p, turi ko'p. Har xil nashrlarda, kitobchalarda, varaqlarda xalqning o'rtasida tarqalib qoldi. Duanı bunday nom bilan tarqalishi bu demak kishilarni qiziqtirish uchun odamlarni ana shu aytilayotgan narsaga o'zini urishini ko'proq bo'lishini istagida qilingan agar aytish imkon bo'lsa targ'ibot ma'nosidagi nomlar hisoblanadi. Eng ulug' duo, qabul bo'ladigan duo, mustajab duo, palon, piston deb duoga oldin o'zini beradigan samarasini nomini qo'yib qo'yiladi. Halbuki bu holat salafi solihlarimizda, ulug'larimizda kam bo'lgan, deyarli bo'lmagan narsa. Odamlar duoni haqiqatini tushunmaganlaridan, bu haqida ma'lumotlari bo'lmagani sababidan ana o'sha duolarni nomlariga qiziqib ketishadi. Mustajab duo deb atalgan duoni qilsam, doim to'xtovsiz qabul bo'ladi deb o'ylaydi. Qahr kul degan duoni qilsam, meni dushmanlarimni hammasiga qahr yetadi, hammasi halok bo'ladi, yo'q bo'ladi, men saodatli bir insonga aylanaman degan tushuncha bo'ladi. Yana shunga o'xshagan o'zini muammosi bor kishilarimiz, hojati bor kishilarimiz ismi, nomi hojatini ravo bo'lishiga dalolat qiluvchi duolarga o'zlarini uradilar. Shuning uchun ham aholining ichida duo ma'nosini anglatuvchi nashriyotlar chiqsa, darrov tarqab ketadi. Bir-birlariga targ'ibot qiladilar. Buni sotuvchilarni bozori yurishib qoladi va hokazo ishlar bo'ladi. Lekin ana o'sha ishlarni qilayotganlar, uni sotib olayotganlar, unga ixlos qilayotganlar haqiqatda duo nima o'zi? Duoni qabul bo'lish shartlari nima o'zi? Uni qanday holda qilishi kerak ma'nolardan o'rganmaganlari uchun, eshitmaganlari, bilmaganlari uchun uzoqda qoladilar. Aslida duo bu bir narsani so'rash emas. Alloh menga uni bergin, buni bergin, uni ato qilgin, buni ato qilgin degan so'rovlarni arab tilida talab deyiladi. So'rash. So'rash bilan duoni o'rtasida farq bor. Muayyan bir narsani so'rashni haqiqatdan talab deyiladi. Ana duo esa tamoman unday narsalardan ustun turadigan buyuk bir holat hisoblanadi. Duo bandani butun vujudi bilan, qalbi bilan, sirti bilan, ichi bilan, tafakkuri bilan, iymon e'tiqodi bilan Alloh taologa yuzlanganligi haqidagi holatdir. Ma'lum bir so'zlarni qofiyasini keltirib aytish emas. So'raydigan narsalarni ro'yxatini chiroyli qilish emas. Balki bu bandani vujudi,
qalbi, butun borlig'i bilan o'zga narsalarni unutgan holda Alloh subhanahu va taologa yo'nalishidir. Ana shu haqiqiy duo bo'ladi. Ana shu duo ijobat bo'ladi. Duoni ijobat bo'lishining o'z shartlari bor. Avvalo, duo qilayotgan inson yuqorida aytilgan holatga kira bilishi kerak. O'zi pok bo'lishi kerak, qalbi pok bo'lishi kerak, yegan ichgani pok bo'lishi kerak, qilgan kasbi pok bo'lishi kerak, niyati pok bo'lishi kerak. Hamma tarafdan pok bo'lgan holdagina Allohga yuzlanib, o'zidan bir narsani duo qilib iltijo qilsa, ana o'shandan keyin duoni qabul bo'lishiga umidvor bo'lish mumkin. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'z hadislarida aytadilarki, bir odamni ko'rasan, xorzor bo'lgan holda, soch to'zigan, o'zini chang bosgan holda, "Ya Rob, ya Rob, ya Rob" deb iltijo qiladi. Lekin uni duosi qayerdan qabul bo'lsin? Duosi qanday ijobat bo'lsinki, uni yegani haromdir, ichgani haromdir, kiygani haromdir deydilar. Ana duoni qabul bo'lishi uchun unga qo'yilgan shartlarni yuzaga chiqarish kerak bo'ladi. Ana shartlarni bir qismini yuqorida aytib o'tdik. Shuningdek, duo qilish uchun munosib vaqt tanlash ham tavsiya etiladi. Munosib vaqtlardan bittasi bandani ko'ngli ochilib Allohga iltijo qilish istagi juda yuqori darajaga yetib qolgan bir holat bo'ladi. Shu bilan birga sahar chog'lari duo qabul bo'ladigan, ijobat bo'ladigan onlardan hisoblanadi. Ulug' kunlar, jumladan Eid kunlari, juma kunlarini o'zini duo qabul bo'ladigan vaqtlari bo'ladi. Ro'zador insonlarni iftorlik qilib og'zini ochish paytlari ham duo qabul bo'ladigan paytlardan bo'ladi. Yangi yomg'ir yog'ib turgan paytlar ham duo qabul bo'ladigan paytlar bo'ladi. Ana shunday paytlarni, ya'ni duo qabul bo'ladigan vaqtni munosibini ham tanlay bilish kerak. Ana duoni g'ofil bo'lmasdan, xayoli boshqa yoqqa qochmasdan, chin qalb bilan qilish kerak. Qalbi g'ofil bo'lib turib, xayolida boshqa narsalar aylanib turib qilingan duolarni qabul bo'lishdan ham umidvorlik oz bo'ladi. Namozlarni o'qib bo'lgandan so'ng, xususan farz namozlarini o'qib bo'lgandan keyingi duolar qabul bo'lishligi Rasul akram alayhissalotu vasallamni ko'pgina hadislarida qayta-qayta ta'kidlangan. Qur'oni Karimni xatm qilib bo'lgandan so'ng, tilovat qilib bo'lgandan so'ng qilinadigan duolar ham qabul bo'lishi qayta-qayta ta'kidlangan. Ana o'sha holatlarni hammasini e'tiborga olish kerak. Duoni faqat og'izda takrorlaydigan so'zlardan iborat yoki o'sha duo matni deb yozilib qo'ygan bozorda sotilgan qog'ozlarni qayta-qayta o'qishdan iborat emas. Balki juda ko'p narsalarni o'z ichiga oladigan omillarni mujassam qilish duoni qabul bo'lishiga demak sababchi bo'ladi. Duo qilish odoblari ham bor. Duo qiladigan inson tahoratli bo'lsin. Qiblaga qarab duo qilsin. O'sha duo qilayotgan paytida mayda-chuyda narsalarni sanamaslik ham duoni odoblaridan bo'ladi. Uni bergin, buni bergin deb beriladigan narsani sifatlarini ham aytib, boshqa narsalarini ham aytish odob yuzasiga kirmaydi. Bizda shunaqa odamlar o'rganib qolgan, har bir kichkina narsasiga ham o'zi qilmasa ham boshqadan duo so'raydi. Hazrati Anas radhiyallohu anhu bir majlisda kishilarga ta'lim berib o'tirganlarida odamlar bir duo qiling deb duo so'rashdi. Shunda o'zi zot va barakot
Qur'oni Karimni auzu billahi minashaytonir rajim. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar degan oyatini o'qib duo qildilar. Yana suhbat davom etdi. Yana bir muddatga yetganda odamlardan ba'zilari Hazrati Anasga iroqlik birodarlarimiz jo'nashmoqchi ekan, ularga bir duo qiling dedilar. Shunda ulug' sahobiy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ni atchiqlari chiqdi. Sizlar nima demoqchisizlar? Sizlar mendan dunyoning har bir narsasini nomini aytib so'ra berishimni xohlaysizlarmi? Men sizlarni ya ikki dunyoga yetadigan duoni qildim-ku axir. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannorni qildim-ku axir. Robbimiz bizga bu dunyoda yaxshilikni bergin va oxiratni yaxshiligini bergin va bizni alov azobidan, do'zax azobidan saqlagin degan duoni qildim-ku. Yani sizlarga bu dunyoni yaxshiligini so'rab duo qildim. Oxiratni yaxshiligini so'rab duo qildim. Va do'zaxdan saqlashni so'rab duo qildim. Yana nima kerak degan ma'noni aytdilar. Ana mana shu ma'noda biz duo qilish odoblarini, duoni qabul bo'lish shartlarini va boshqa hamma narsani yaxshi anglab yetishimiz kerak. Ahli solih, ibodatlik duosi qabul bo'ladigan kishilardan duo so'rash ham bor narsa. Hattoki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlarini sahobalaridan bo'lgan Hazrati Umardan umraga borganlarida duo qilishlarini so'raganlar. Bu ishda ham odob, axloq doirasida bo'lish kerak. Bunda ham o'sha duo qilayotgan kishini duosiga suyanib qolmasdan duo so'rovchi o'zi amalini yaxshilash kerak. O'zi g'aflatdan uyg'onish kerak. O'zi qalbi uyg'oq bir kishiga aylanishi kerak. Avvalo o'zi iltijo bilan Allohga yo'nalishi kerak. Ana undan keyin ahli fazl, taqvodor, duosi qabul bo'ladigan kishilardan duo so'rasa, nihoyatda yaxshi bo'ladi. O'zi beparvo bo'lsa, o'zini duo bilan ishi yo'q bo'lsa-yu, boshqa bir odamdan duo so'rab qo'yib, shu bilan ish bitdi deb yurish ham to'g'ri kelmaydi. Ana shuning uchun qayta-qayta qahrigul duosini qilsak bo'ladimi? Palonchi azam degan duoni qilsak bo'ladimi? U duo nima deysiz? Bu duo haqida nima deysiz? Deyishni o'rniga sunnatda bor. Rasul akram alayhisolatu vasallamdan sahobai kiromlardan rivoyat qilib qolingan duolarni o'rganish va o'shularni qilishga o'tish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.